Ona, mani uylantirmasdan ketish yo'q lekin, ey. Ha, tilginanga tirsak chiqqan. Qayerga ketaman? Просто kirib qoldim. Ana shu qo'shni kelinga o'xshab медсестра qizga uylantiraman seni, nasib bo'lsa. Tomirga birga bir tushadi. Qachon o'sha, ona? Ha, sabr qil, tuzalib olaymi? Maniga tegishimga baroqchonmi? Aya, kimga uylantiryapsiz mani? Nima qildi? Qoshini qarang, Indrajitga o'xshaydi. Voy, chiroyini pishirib yeysan, зато медсестра. E, uylanadimi yo'qmi manga? Parajni ketiribmanmi beri? Uylanadi. Xola! Медсестра kelin olibsizmi? Xudoga shukur, kelinim медсестра. Chaqalog'imni temperaturasi tushmayapti. Bitta ukol qilib bersin. E, kerak bo'lsa ikkita ham qiladi. Kir. Qoshigul, Qoshigul. Oshigul! Oshigul, qara, keldi. Ko'rdingmi, bolam, obro'yda vo. Yetkazganiga shukur, onajon. Ha? Qotillar! Bolam yig'lasa ovozi chiqmayapti. Ming bor o'zi подкожа ketibdi-da. Mandan uch